Xalqimning haqqi. Balki-da mensiz ham yashading baxtli. Bir marta ko'rishga bo'lsam gar haqli. Eplasang ajaldan sal oldinroq kel. Keyin kech bo'ladi, qabrimga borsang, yig'lasang, kechir deb dardingni yorsang, mening bu sabrimga dosh bermas harsang. Eplasang ajaldan sal oldinroq kel. Men seni sevgandim jonimdan kechib, sen tashlab ketding-ku qasamlar ichib. Ulgurib qol, jon tandan ketmasi uchib. Eplasang.